Qora ko'lim, sen mening go'sham so'lim. Mehmonlaring har kelganda ko'ksimdadir ikki qo'lim. Sen olimlar maskani, O'zbekiston bir gulshani. Alloh nazari tushgan yurt, tuprog'ing o'pgayman seni. Ko'hna Paykent qal'akoni, bo'lgan savdogar oshoni. Bu shaharga to'kilgandir Buxoriyning kindik qoni. Qora ko'lim bor cho'llari, oltindir xalqim qo'llari. Tuproqqa urug' qadasa, mo'l bo'ladi xirmonlari. Cho'llarning mo'ldir o'tlari, o'tlar qo'yi qo'zilari. Dunyoga tanilgan uning oltin misol terilari. İstasang izimdan ergash, bugun bo'lar katta kurash. Palvonlari xo'p zabardast, yurakingda yoqar otash. Dunyoga chiqmasdi dakki, kurash bo'lmaganda balki, uni sevib kurashadi qora ko'lim barcha xalqi. Bir palvoni Nur Muhammad, ingichka jussali qomat, davraga tushganda doim unga boqar edi omad. Qorovun uning makoni, qora ko'lim shuhrat shoni, o'rganib ilmu kurashni, bo'ldi jahon chempioni. Qora ko'lim, qora ko'zim, ta'rifingga ojiz so'zim, sen haqingda mag'rurlanib, yana she'rlar bitar ro'zim.